4000 miyahki balonlar koyulgan ekan, 17 000 probekti yaptı, 2019 yılda işlep çıkardı. Mana akalar yana qo'l so'ragan obunachilarimizga 2013 yılda ishlab chiqarilgan 4-chi pozitsiyadagi Ravon brendidagi Nick Cobalt mana. Mana qo'l so'ragan obunachilarimizga 2019 yılda ishlab chiqarilgan Cobalt mana. Mana qo'l so'ragan obunachilarimizga 2019 yılda ishlab chiqarilgan 19 oxiri. Qarang, qatmin. Orqa tanirovka qilingan ekan. Ruxsatnoma ham bor. Tanirovkalarga ruxsatnomalar bilan holatda qolma. Variantiga boshdan qancha bersa? 23. Kamida 23 bersa qolgan variantga kelsa bo'ladi. Nexia 3 so'ragan obunachilarimizga 2018 yilda ishlab chiqarilgan Nexia 3 mana ekan. 7000 halol probekka 4 ta miyahki balon to'qilgan. Aha. 4 ta miyahki balonlar qo'yilgan ekan. 17000 probek deyapti, 2019 yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, hali benzinda yurgan avtomashina. Balonlarımız ham yangi turibdi mana. Ko'rib turibmiz. Mana salonlarini, ichki holatlarini to'liq ko'rsatadigan bo'lsak, hammasi yangi holatda turibdi. Benzinda aytib o'tganimiz zapaska tushmagan bo'lsa kerak, mana tushgani ham yo'q zapaskada, hammasi chatki holatda turibdi. Narxini qancha deysiz aka? Narxini? Qaysini? Ko'zim 105 milyondan deyapman. Ikkovini ham kelishtirib beraman. Bunisi ham sizdan. Yil necha buni? 19 ikkovi ham. Ikkalasi ham 19. Ikkalasi ham 19 yilda ishlab chiqarilgan. 105 milyondan narx qo'yilyapti ikkita avtomashinaga ham. Qayerdagi bular? Bittasi Surxon, bittasi Sherobod ko'ji. Ha, bittasi Surxonniki, biroq Sherobod tumanining avtomashinasi. Variantiga yo'qmi? Variant yo'q, variant yo'q. Narx necha bo'lsa kelishsa bo'ladi. 105 milyondan. Qanchadan o'tsa kelishsa bo'ladi? 100'dan ötse bir mey gelişemiz. 100'dan ötse gelişse burada hafta maşinlerle. Gelin 19 bu hocam. Mana akalar yana qo'l so'ragan obunachilarimizga 2013 yılda ishlab chiqarilgan 4-chi pozitsiyadagi Ravon brendidagi Nick Cobalt mana. Motor ovozlarimizni eshitib turibmiz. Avtomashinaga propan o'rnatilgan ekan mana. Ko'rib turibmiz. Avtomat korobka. Saka diskalar bilan balonimiz 10 turlik diska balonlar. Hop. Sonni qaraydigan bo'lsak, bu yerlarga xromdan qilingan avtomashinaga qo'lib chiqar hamalasi bor, baram bor, avtomat korobka aytib o'tdi. Probek qancha bo'lgan degi? 344 km/s ham bosib o'tgan. Ular registratormi? Yo'q, orqa zadning. Ha, zadning kameralari. Pioner magnitofon. Opa, ish qarishqalari. Ko'rinishlari bor. Orqada tabletka propan adashmaysizmi? O'zaraga. Propanlar bor. Mana o'n tarafidan to'liq ko'rinishi. Aka narx qancha bo'lyapti aka? 80 million narx bo'lsa, varianti bormi? Naqd bo'lsa kelishsa bo'ladi. Qayerdagi? Termin shahar avtomashinasi. Nomerlaringizni berib qo'ying. 99 kodi bilan. 343 4452 4452. Mana Cobalt so'ragan obunachilarimizga 2019 yılda ishlab chiqarilgan Cobalt mana. Hop, motorlari o'zini motorlari 1.5 motorda. Metallarimizga ustunovka qilingan. Bu tarafdan ko'rsatsak, balonlarimiz yangi balonlar qo'yilgan. Nechilik bu? 14mi? 14lik diska balonlar. Salonimizni ko'ramiz. Salon eshik ochiqlari. Hop, nikadan Cobalt yozuvlarimiz bilan polik chuqur hamma narsasi bor avtomashinada, bar yo'q ekan. Audio tizimi o'ziniki. Xo'p, parvetlarga buni qarshi tashlab qo'yishdi. Video registratorimiz bor avtomashinada mana. Hop, probek qancha bo'lgan ekan hozir? Egasidan so'rab bilamiz. Ah, orqa tomon ko'rinishi. Orqasini biroz ochasizmi aka? Probek qancha bo'lgan aka? 60 000 km masofa mahsul etgan. Orqasini ochamiz. Hop, temir metanmi aka? Temir metan. Chorlarni ko'rsangiz.
Mana zapaskalar joyida turibdi. Mashinada yangi holatda. Narx qancha bo'ladi degan ekan? 105 deyapsiz. 105 million narx qo'yishyapti. Kelishda bo'ladi. Variantiga? Variantiga yo'q. Variantiga yo'q. Faqat narx bo'lsa kelishsa bo'ladi, ha? Faqat narx. Savdosi bo'ldimi hali? Savdo bo'lgan yo'q. Birinchi chiqishi qora bo'lgan yo'q, ha? Dedingiz qancha endi? Qanchadan o'tsa gaplashsa bo'ladi. 100 dan o'tsa gaplashsa bo'ladi, ha? Nomeringizni aytib qo'ying. 91lik. 91 kodi bilan. 237. 95 91. Qayerdagi bu? Muzrabot tumanining avtomashinasi. 20. Mana Cobalt so'ragan obunachilarimizga 2019 deysizmi? 20. 2019 yilda ishlab chiqarilgan. 19 oxiri. 20. 19 oxiri. Texpasportda 19 mi? 19. Texpasportda 19. Mana motorlari o'zini. Motorlar hali benzinda? Benzinda gaz balonlar o'rnatilmagan. Balonlarni ko'radigan bo'lsak 15lik diska balonlar. Angasdan. Salonimiz. Poliklar qo'yilgan, hali chiqar qo'yilmagan. Avtomat korobka 4-chi pozitsiya bo'lsa kerak bu. Probeg qancha bo'lganda aka? Probeg qancha bo'gandi? Probeg 25 000. 25 000? 40 000. 40 000. Orqa tonirovka qilingan ekanda. Ruxsatnoma ham bor. Tonirovkalarga ruxsatnomalar bilan mana chetki holatda qabul. Xo'p. Yaltiz 4-chi pozitsiyada. Orqasini bir ocharasmi? Hali benzinda mana. Zapaskalar umuman tushmagan mana. Avtomat 125 million. 125 million. 125 million. 125 million narx qo'yishyapti ekan avtomashinaga. Variantigacha? Variant, variant, leasing, leasing. Hammasiga bormi? Variantiga boshdan qancha bersa? 20-30 kam. Kamida 20-30 bersa qolgan variantga kelishsa bo'ladi. Aha, barterlari ham bormi? Barterlari ham bor. Qancha mashinalarga? Farqi. Farqi kelishsa bo'ladi. Qayerdagi? Denoda. Denoda o'zining avtomashinasi. Nomerlaringizni berib qo'ying. 97lik. 97 kodi bilan. 551. 551. 0703. 0703. Telefon qilaversiz. Aha, Dubai pat telefon qilsa bo'ladi. Nexia 3 so'ragan obunachilarimizga 2018 yilda ishlab chiqarilgan Nexia 3 mana ekan. Alloh bilsa fulkanlarga nikeldan qilingan avtomashinaga. Xo'p, 1.5 motorda avtomashina, 16 klapanlik, 105 o'q kuchiga ega. Xo'p, metallar ustanovka qilingan avtomashinaga. 4-chi pakanda metan. Mana yon tarafidan ko'rinishi. Ma'lumlar radnoy baloni turibdimi? Radnoy baloni. Hali turibdi mana aka. Aha. Hammasini ko'rsatib o'tamiz. Mana aka eshik shubkalari, poligonimiz ham bor, shollarim bor ekan avtomashinada. Avtomat korobka deyapti mana mejikarlarimiz bilan video registratorgacha bor. Probeg qancha bo'lganda aka? 88 000. Ko'rsak bilamiz. Hop, mana 88 000 kilometr masofani bosib o'tgan ekan avtomashina. Orqasini ochib qo'yasak. Hop, mana orqa eshik shubkalarimiz, Nexia 3 yozuvlarimiz bilan orqada ham poliklarimiz bor. Bu hali chiqol emasmi? Chiqol yo'q, ha? Yo'q, chiqol bagajda. Bagajda turibdi hali. Chiqol hali bagajda turibdi ekan. Mana yon tomonidan ko'rinishi. Registratorgacha mana turibdi. Mana kechki xollari hammasi yangi chiqollar turibdi avtomashinada mana metani bilan. Hop, zapaskalarini ham ko'rsatamiz, zapaskalari ham bor, hali tushmagan. Aka, bu narx qancha bo'lyapti ekan? 95 aytyapti savdosi. 95 aytilyapti, savdosi bor. Kel, variantiga ham kelishsak bo'ladimi? Yo'q. Faqat naqd bo'lsa kelishsa bo'ladi. Ha, bir oygacha bo'lsa, uzoq muddatga yo'q, bir oygacha kutib tursa bo'ladi hozirroq. Savdosi qancha bo'lib qoldi endi? Savdosi 88 ga borgan. O'tgan hafta savdosi 88 ga borgan, berilmagan. Tepa bo'lsa kelishsa bo'ladi, ozroq o'tsa berib yuborasizmi? Dedingiz qancha endi aka? Savdo qilamiz, savdo pishadi. Aha, savdo pishadi. Nomerlaringizni aytib qo'ying. 97lik. 97 kodi bilan. 554. 554. 21-26. Mana Nexia 2 so'ragan obunachilarimizga 2016 yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2. Mana yana Nexia 2 so'ragan obunachilarimizga 2011 yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2. Mana Nexia 2 so'ragan obunachilarimizga 2011 yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2.
Mana yana Nexia X so'ragan obunachilarimizga 2009-yilda ishlab chiqarilgan Nexia X. Mana yana Nexia X so'ragan obunachilarimizga 2015-yilda ishlab chiqarilgan Nexia X. Mana yana azizlar 2014-yilda ishlab chiqarilgan Nexia X 10 gibrid motorli avtomobil.